Men ko'proq bilimlarga ega bo'lishni xohlayman. Men o'qiydigan kitoblarimning soni cheklangan, lekin men o'qimoqchi bo'lgan kitoblar soni cheksiz. Saxiya, ko'rish hamda eshitish qobiliyati cheklangan insonlar uchun juda qulay dastur. Endi qog'oz qalam kerak bo'lmaydi. Barchasi oddiy. Saxiya dasturi matnli xabarlarni ovoz ko'rinishiga va ovozli xabarlarni matn ko'rinishiga o'zgartirib beradi. Bundan tashqari, Saxiya dasturi orqali matnni imo-ishora tiliga yoki aksincha imo-ishora tilini matn ko'rinishiga o'tkazishda yordam beradi. Ushbu dastur orqali imkoniyati cheklangan insonlar surdo tarjimoni hamda boshqa insonlar ko'magisiz mustaqil muloqotga kirisha oladilar. Endi men Saxiya bilan juda ko'p kitoblarni tinglashim mumkin. Har bir inson texnologiya yutuqlaridan foydalanishga haqli. O'ylaymizki, biz yaratgan Saxiya dasturi ham imkoniyati cheklangan insonlar uchun ajoyib sovg'a bo'la oladi.